Oh, o'g'lim keldi. Российский shokoladim, российский vodkam keldi. Ha, qanday? Zo'r, ota. Bu kim mazgayor? Начальник ing ham keldimi? Bu o'g'lim, dada. O'g'lim? Ismi Vlad. Voy, бля, бля. Vlad? O'g'ling o'zbekchani biladimi? Yo'q, bilmaydi. Ha, bu onasini yemsa, bu miskalang necha yosh? Endi 43 ga kirdi, dada. 10 yosh kattami sandan o'g'ling? E, man ham majbur bo'ldim-da, dada, nima qilay, shu Rossiyan прописка sini olay deb onasiga uylandim. Alla Pugachevagami? Uni yeri Maksim Gorkiy-ku. Что говорит он? So'kinmay, rus Ya tilini sharmanda qilding. Ha, ruscha so'kyapsiz-da. Siz ham tushunadi-ku bu. Uzr. Ey, Vlad, ey, Vlad. Ovqat kattalar boshlamaydimi? Otang boshlamaydimi birinchi? Vlad otasidan 10 yosh katta. Не бойся. Спасибо, сынок. Молодцы. Vlad, Vlad, nima uryapsan otangni? Dada, keling, sizni ham Vlad российский полиция qilib qo'yadi. Uray desam, bittasi o'g'lim, bittasi nevaram. Papalam, papalam. Tur, o'g'lingga tarbiya ber. Nimaga? Aroq ichib мультик ko'ryapti. Ey, Vlad! Dada, qayerga olib keldingiz? Riveradagi brend bozorga olib keldim. Mana склад. Nima edi ismi? Vlad. Vladni o'g'lingni odamga o'xshab kiyintirgani olib keldim. Brend bozorda Ava, Damat, Polo, Derimod, mana shu borku brendlarni tovarini arzon narxlarda olsang bo'ladi. Поняла, поняла. Да. Dada deyapti, qara. Damatni kostyum shimlarini bilasizlar. 4 million, 5 millionga sotadi. A bu yoqda 800 ming so'mga olsang bo'ladi. Да. Dadasini bolasi. Dada, dada. Derimod bilan Greyderda 2 million, 3 milliondan sotiladigan oyoq kiyimlarni bu yoqda 300 ming, 400 ming so'mdan olsang bo'ladi. Да, man Rossiyada ham bunaqa bazar ko'rmaganman. A bunaqasini faqat brend bozorda ko'rasan. Bor, yo'qol, kiyinib chiq. Иди сюда отсюда. Иди сюда deyapman, nima deyapman? Добрый вечер, дорогие друзья. А Влад дома? Aq. Xotining keldi. Vlad o'g'lingni oldi, xotiningni oldi. Tur, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Ota, bu xotinim emas. Kim? Qizim. Uni Доченька. Dadam, men keldim. Ko'rmayapman man. Xotining necha yosh? Tirikmi o'zi u? Сколько вам лет? 72. Yo'q, uni mandan katta qizing. Как сама?